Assalomu alaykum, hurmatli Qo'shtepa tuman fuqarolari va mehmonlari. Tumanda huquqbuzarlik profilaktikasi va jinoyatlarni barvaqt oldini olish ishlari huquqni muhofaza qiluvchi organlar va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda davom ettirilmoqda. Prezidentimizning joriy yil 18-mart kunidagi tegishli qaroriga asosan shahar va tuman ichki ishlar bo'limi boshliqlari har oy yakuni bo'yicha ommaviy axborot vositalari, internet va ijtimoiy tarmoqlar orqali mahallalardagi kirilmagan vaziyat yuzasidan aholiga profilaktik ogohlantiruv murojaat qilib borish amaliyoti yo'lga qo'yildi. 2025-yil aprel oyi davomida Qo'shtepa tumanida jinoyatchilikka qarshi kurashish, uning oldini olish yuzasidan bir qator samarali ishlar amalga oshirildi. Jumladan, hisobot davrida jami sodir etilgan jinoyatlar 106 tani tashkil etdi. Shundan 43 tasi aniqlangan jinoyatlar, fuqarolarimizning ehtiyotsizligi oqibatida sodir etgan jinoyatlar 9 tani tashkil etmoqda. Axborot texnologiyalaridan foydalanib sodir etilgan jinoyatlar 24 tani tashkil qiladi. Ushbu davrda sodir etilgan jinoyatlarning salmoqli qismini, ya'ni 30 tasini o'g'irlik, 11 tasini firibgarlik jinoyatlari tashkil etadi. Firibgarlik jinoyatlari sodir qilinish usuli bo'yicha tahlil qilinganda, salmoqli qismini plastik kartalar xos raqamlarini begona shaxslarga berish, avtomashina oldi sotisi, uy-joy va yer oldi sotisi ishga kiritib qo'yish bilan bog'liq holatlarda sodir etilgan. O'g'irlik jinoyatlari esa xonadon va savdo shoxobchalariga g'ayriqonuniy ravishda kirish orqali yoki fuqarolarimizning o'zlariga tegishli avtotransport vositalarini ochiq holda qarovsiz qoldirishlari, onlayn shaklda plastik kartalarni begona shaxslarga berish, shuningdek, jamoat joylaridagi e'tiborsizlik ortidan sodir etilmoqda. Shu bois fuqarolarimiz o'z mulkini begona shaxslar qo'liga ishonib topshirmasligini, oldi-beri masalalarni material tarzda hal qilishlarini, jinoyat qurboniga aylanib qolmasliklari uchun mulklarini xavfsiz joyda saqlanishiga va qimmatbaho buyumlarni jamoat joylarida qoldirib ketmasliklarini so'raymiz. Ehtiyotsizlik oqibatida sodir etilgan 9 ta yo'l transport hodisalaridan 4 ta holatda fuqarolarimiz vafot etgan, 5 ta holatda esa turli darajadagi tan jarohatlarini olishgan. Qo'shtepa tuman hududida harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida keng qamrovli yashil chiroq tadbirlari, diqqat piyoda, tungi reydlar amalga oshirib kelinmoqda. Shunday ekan, aholi va keng jamoatchilikdan jinoyatlarni oldini olishga hamda ularni bartaraf etishga faol hamkorlikka chaqiramiz. Zero sodir etilayotgan jinoyatlarning fosh etilishi va oldini olishda xalqimizdan mas'uliyat, tashabbuskorlik hamda daxldorlik hissi bilan yondoshishni so'raymiz. Ogoh va hushyor bo'ling.